Assalomu alaykum, sizlar mana Kamen Gamer. Bugun man o'sha o'yin Keys'ga simulyator versiyasi, faqat bunda faqat pak ochasiz, bo'ldi. Open case qilasiz. Manda ko'rishinglar mumkin, 93 dollaru 46 sent bor. Invetga o'tsak, hamma yaxshi pichoq bor, pichoqlar. Qaysi pakdan boshlasak bo'ladi? Давай birinchi бесплатный. Бесплатный dan ikkita ochib ko'ramiz. Бесплатный lar ishon bo'ldi. Бесплатный qani? Бесплатный dan мифический va lega bir 0% va undan ko'ra kelinglar, pulimizga ochganimiz, tinchgina pulimizga ochganimiz yaxshi. Skinlarni ko'rishinglar mumkin. Ham bu o'yin yaxshi tarafi internetsiz любой telefon ko'taradi. Ya'ni short videoda tushgan. Bu kerak emas. Sotib yuboramiz. O'sha pakka yana bitta davoymi? Davay. 199 talik case yana bitta sizlar bilan. Bismillah. Lega. Davaymi? Nima bu? Va! Omad tupurib qo'ydi akalar. 100 dollar minusda, 100 dollar. Minusga kirib ketdi-yu. Hozir eng zo'r yo'li Mamutdagi musurlarni sotib yuboramiz. Yo'q, musur. Musur mana Deagle'mi? O'shalar yaxshigina pul. 100 dollardan oshib qoldi. 200 dollar, 200 dollar bo'ldi. Qanaqa pak ochamiz? Davay sniper AWP pak bitta 10 mingtalik. Ana. Oy, mifический. Oy, oy, oy. 10 mingtadan 37 ming foyda. Yaxshi. Yana bitta davay. Yaxshi, bittasida. Voy, to'xta, to'xta. Nima? Va Ro'za Ramazon. Nima to'xta dedimi? Kombat. Yangi kelganim bu. Bu narxini. Davay, mo'keli. Sizlar uchun shundan bittami? Bosib yuboradigan joyi, joy. Duduqlanib qoldi. Mana loy, hammasi loylarni sotib yuboramiz. Kerak emas bular. Hammasi. Mana ma'lumot uchun mana bunaqa yashilli turibdi-yu. Premier zavod degan, mana qizillar уже чистый loy degan. Mana bu yerdagi hamma loylarni sotib yuboramiz. O'yin Play Marketdan ko'chirishinglar bo'ladi. Yozib qo'yaman nomini. Necha pul edi? 285 mingmidi? 280, уже bizada 225 mingcha yig'ilib qoldi. Shu o'yin yaxshi tarafi o'rtog'inglar mana battle qilsanglar bo'ladi, onlayn internet kerak. Lekin o'zinglar case ochsanglar, u internetsiz. U mana yaxshi skinlarim ketyapti. Epический. Deagle'ga qarang. Yo, bo'ldi, bo'ldi, 100 mingdan oshib ketdi. Bizga 50 minglik kerak. Ha, bo'ldi. Mana 76 ming ham bo'ladi. Davaymi? Bitta opasi jinnisidan tushib bersa. Bismillah. Perchatka. Iltimos, perchatka. Allohim, perchatka. Ay! Ay, opa yana 100 dollar minus akalar. Voy, obunachilar, 100 dollar minus yana. Mayli. Hozir o'ylamanglar, voy, jinni 100 dollar ketkazib yubordi deb o'ylamanglar. Bu prosta o'yin. Haqiqiy 100 dollar, 100 dollar pul bo'lmaydi. Prosta o'yindagi. Donat qilsanglar ham bo'ladi. Endi bu donat qilib nima kerak? Davay, sizlar uchun yana avtomatli. Bye bye. Voy, mana bitta qilichlarim bor aytgancha. Voy, ketdi akalar. Hammasilar uchun obuna, layk. Ana, bismillah. Ketdi, bismillah. Allohim, перчатки. Iltimos, перчатки. Бля. Yana o'shami? Yana o'sha. Mayli endi, nasib. Брат, sotib yuboramizda. Давай, перчатки. Iltimos, shu tushmasa, faqat boshqasi tushsa ham. Oy, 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 plyusamiz, plyusamiz. Да, 359 minglik narsa tushdi. Oh, pichoqni, va premier zavod ekan. Manga nima kerak? Muhimi hozir open pack. Bismillah, iltimos. Перчатка yo'q. Перчатка hech qachon tushmagan. Tushsa zo'r bo'ladi. Voy, opasi jinni, yana shu, yana shu. Yana shu jinni tushdi. Yana bittami? Ketdi. Ana, ana, bismillah. Qani, iltimos, shu tushmasin. E, to'xta, to'xta. Ya! Ya! Akalar, bo'ldi. Kirg'izvordi bu. Bu o'yin kirg'izvordi bizani. 60 dollarlik ham tushadimi? Вообще kirg'izvordi-yu. Mayli, bitta o'yin, siqilmaymiz. Bizada nima ketdi? Bir kunda kerak bo'lsa bundan bir 10 mingta, 1 milliarddan ko'p dollar qilsa bo'ladi. Shu yerdan ikkitasi tushib qoladi bizga. Mana qimmatroq bu. Premier zavod. Bu oddiyroq. Oddiyrog'ini sotib yuboramizda. Mana bitta Deagle'ni yomoni. O'shaning uchun hozir eng yaxshi yo'l hammasilar uchun obunachilar. Iltimos, hatto shu video 5 ta layk, 5 ta emas, 10 ta yig'sin. Давай, endi maydalashmaymizda. Katta katta narsalar ochib nima qilamiz? Va мусор. Qani, ochib ko'raylik, yangisida bu ham. Avto, ana. Qani? Мифический lardan. Deagle va open sent 1 dollar ham emasda. Перчатка bormi? Bitta 34 dollar. Давай, bizadan nima ketdi? Oddiy o'yin. Перчатка. Voy, 8 dollar. Voy, вообще oqizoryapti-yu. Oqizoryapti-yu, вообще oqizoryapti. O'yin вообще. Voy, narxini qaranglar. Давай, ey. Bizadan nima ketdi oxirisi? Bular nima endi? Oddiy o'yin. Bularni bir kunda ham oladigan narsalarim. Ay! Shuncha tushgan narsalar ketib qoladi. Давай, sizlar uchun layk bosib qo'yinglar, bo'ldi. Bismillah. Voy, voy, bosvordim, akalar, bosvordim. Openi. Minus, qaranglar. Ustimizdan kulib qo'ydi. Kulib qo'ydi ustimizdan. Ustimizdan kulib qo'ydi. Просто o'yin ustimizdan kulib qo'ydi. Bergan narsasini qaranglar. Mana ekan. AWP. Давай, shundan bitta. Yangi kelganlarida. Qani? 40 dollar, 44 dollarga ochib 20, вообще minus bu. 700 dollar. Ukalar, 700 dollar. Mayli. Mayli, bizada puldan muammo yo'q. Mana narsalarim bemalol 1000 ga yetib qoladi manimcha. 700 dollar. 700 dollar a. Voy, Deagle'im, mani Deagle'larim. Xafa bo'lmalaring. Hammasi kontent. Voy, pulim yetmas ekan, akalar. Yo, yetadi, yetadi. Uzr endi. Voy, ketdi. Eng qimmatidanmi? Bismillah. Dragon Lore. Uy! Voy, ay, ay, akalar. Plyusni qaranglar, plyusi oxirida. 1600 lik narsa tushib qolyapti. Hamma narsamni sotib, oxirida Prime zavod emasda bu. Prime zavod qanaqa bo'ladi bu? Bir 2000gacha bo'lsa kerak. Ukalar, oxirida narsa tushib qolganini qaranglar. Давай, man yana tavakkal. Mayli, зато biza foydalanamiz 1000. Hozir yana nimadir tushib qolsa, yaxshiroq уже bo'ldi. Avtomat emas. Давай, nechi pul bu? Oy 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 oy! Oy oy oy! 2,5 minglik narsa. 2,5 minglik bu. Уже bo'ldi, biza foydaga kirib ketdik. Hammasini qopladik уже. Давай, uchinchisi ham. Farq biza bo'ldi. Nima tushsa tushursa bemalol. Manga desa 100 minglik tushmaydimi? Bo'ldi, biza kirib ketdik bu Prime zavod. 2,5 minglik, o'ylab ko'ringlar. 2,5 ming dollar. 2000 poch. Voy, bu mayli. Мусор bu. Tushgan narsasini qaranglar. Manimcha, bugunga yetadi deb o'ylayman. Oxiri yondirib berdi. Sizlar bilan Kamen Gamer, xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha.